Assalomu alaykum, sizlar YouTube'dagi Ahmadjon o'z kanalini tomosha qilyapsizlar. Sizlar bilan har doimgidek Ahmadjon. Sizlar uchun mana maxsus sotiladigan 3 mekaptarlar Andijanskiy. Yana bir gap aytmoqchi edim. Shu yerda mana TikTokdan profil ochdim. O'tinglar, ko'ringlar, albatta podpiska bo'linglar. Xudo xolasa u yerda ham ancha yurgizamiz. Xudo xolasa silkasini komentariyaga opisaniyaga yozib qo'yaman. Boshini bossanglar o'tib ketaverasizlar. Agar TikTok'i borlar, xudo xolasa u yerga ham chiroyli kalta-kalta videolar qo'yib turamiz. U yerda ham pul ishlasa bo'lar ekanda. Battle deb bir narsalar deyishdi. Hozircha to'liq tushunganim yo'q. Xudo xolasa shu obunachini 1000 dan oshirsak, u yerda ham pul ishlasa bo'lar ekan. Anjomas arablar bilan battle qilasiz. Nima deysizlar? Ha, bu endi kaptalarga kelsak, kaptalar ko'rdinglar, boshda o'qidinglar, 3 ta, 4 ta, 2 ta, 3 ta o'ynaydi deyapti. Narmoda videoda oxirida uchganlarni ham tortib o'ynaganlar ham bor. Shoshilmasdan ko'raverasizlar. Andijonda kaptalar Andijanskiy. Unaqa jug'lar unaqa katta emas, lekin uchadigan shu uchib yaxshi o'ynab uchadiganlar shular bo'ladi. Daji uydan ham uchirib beraveradi, chunki qonoti borlarni uydan uchirib beraveradi. Lekin u idishdagi baylaq ekan menimcha. Qo'shtiqlari ham chiroyli ekan. Men endi ko'ryapman to'g'risi sizlar bahonalarda Telegramdan tashlad ekanmiz. Buni bollarini sotdim dedi. Bollar ham 5-6 soat dedi. Daji undan oshiq uchadi dedi. Bular o'zi 5-6 soat uchyapti deyapti o'zi menimcha. Lekin bular bola bergan kaptarlar. Maymanak, panjilari toza. Setrasi ham bor ekan, setrasi bittasi yuribdi. Qo'shtiq hammasidan bor ekan, ko'ryapsizmi? Chubatisi bor. Do'stlar, zilyonka qilib qo'yibdi akamiz ham. Dumlari zilyonka qilib qo'yibdi. Endi zilyonka kimdir, hamma har xil narsa qiladi zilyonka. Misol uchun men ham zilyonka qilyapman. Men bu qopponni ajratishim. Meni qopponim balanda 22 metr. Ketdi hozir. Chujaygacha oq bo'lsa, ikkita oq izosi ham bilmay qolasiz. Tashinga men zilyonka qilib qo'ygandim. Lekin zilyonka ham uchib ketar ekan, bora-bora uchib ketar ekan. Bular yerda yurgan holati mana. Saylashib-saylashib yurishdi. Baqir-baqir qilishyapti. Nechta ekan? Bir 10 tadan oshiqroq bo'lsa kerak. Agar kelishasizlar, telefon qilasizlar, kelishasizlar. Misol uchun daji uchirib borib uchirib ko'rib olganga ham yetmaydi o'zi. Aslida ko'zingiz bilan ko'rib olsangiz hali orada gapsiz, ortiqcha anaqa gapsiz bo'lmaydi. Ishni ham misol uyga borib uy slak misol uchun mening uyim uchgan kaptar slakka borib uchishim mumkin yoki uchmayishim ham mumkin balki bir marta bo'lgan lekin o'zim anaqa bitta kaptarim bor edi umuman uchardi, umuman dumga ham o'tirmardi. Yoshligidan o'zim baqqandim lekin. O'ynashga umuman harakat qilmardi. Lenta ham o'ynamardi. Daj dumga ham o'tirmardi. Lekin bozorga olib sotdim. O'zimiz uydan 1 km, 1.5 km pastroqqa sotdimda. Sotsam, hali kaptar uchun Malodoga chiqib, moda bo'lib tayyor bo'lib qolgan, xolos. Jubga tayyor bo'lib qolgan. Uni uyga borib, rosa o'ynab uch. Chunki uni ota-onalari o'ynab uchgandi lekin. Buni ko'rgan bo'lsanglar 411-2919 telefon nomeridan bugungina akam video qilib chiqardi. Hoshim akani kaptalardan, Hoshim aka beruvdi. O'sha kapta, shuning kaptalaridan chinniydi. 12 bor rasa o'ynab uchibdi. Men to'g'risini aytib o'ynamaydi, uchadi o'ynamaydi deb sotdim bunda. Keyin u qasratib o'ynabdi unikida. O'shani singarida. Lekin bu akani ham kaptalar yaxshi o'ynab uchar ekan. Bu videolarini ko'rdimda o'ynab uchganlari bor ekan.